Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrahmanirrahim. Diyorjon, tug'ilgan kuning bilan tabriklaymiz. Sog'lik, salomatlik, sihat, salomatlik, yigit boshing ayrilmasin, qiyshaymasin. Hamma vaqt dik bo'lib yuraver. Mana чисто mana shu muzika bo'lib yuraver. Mikrofon. Namkentda stolchamiz. Hamma Facebookda layk yozib o'zinglar farqlari. BIL B Go'zal bir ravishda. Go'zal bir ravishda mana shu to'rtta, beshta мужик yamlatirib, chiroylanib, dasturxonni bezab, o'g'il, jiyan, jigar qarindoshimizni tug'ilgan kunda o'tiribmiz. Tug'ilgan kunchini otasi. Avvalambor hammalaringizga assalomu alaykum. Shu Diyorjonni tug'ilgan kuni bugun ekan. Shu sababli hammalaringizga shu qatori kasbkorga baraka bersin. Kim niyatidan bo'lsa niyatiga yetsin. Faqat omadini bersin. Faqat nima всегда farta. Hammaga omadini bersin. Sog' bo'linglar. Hamisha yigit boshini yere qaratmasin. Yaxshi tilaklar tilab qolamiz. Hammaga shu birgina o'g'limni tug'ilgan kuni sababli emas. Hammaga tilayman. Kim ko'rib turibdi, kim biloti, hammalaringizni kasbkorlaringizga baraka bersin. Sog' bo'linglar hamisha. Shu bizlardan boshqasi yo'q. Katta rahmat sana ham. Diyor tug'ilgan kuni ekan. Diyor mikrofon. Yuzlar agar na niyatidan bo'lsang, niyatlaringga yetib yur. Sog' omon bo'l. Tabriklayman. Katta rahmat. Namasi yuzaga chiqyapti. Mikrofonni qo'lga oldim, so'zimni boshladim. Diyorjon, yuzlar agar necha yoshga kirsang ham shu yoshingga yasha. Sog'lik, omonlik, tuman boylik. Ishlagan rivoj bersin, jo'ra. Katta rahmat. Bu qarindoshimiz o'zi adashib buyoqda buyoqda dengizlarda nimadir yuraveradi. Sheda bu ham. Sheda. Domiri sheda. Kerak bo'ladigan bo'lsa shu svязda chiqaveradi, topib beraveramiz. Hammalarga katta rahmat. Rahmat hammaga tabriklar uchun. Hamma odam gapiga qo'shilaman. Hammalarga katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosing, podpiska bosing, короче, kommentariy yozing. Chala gap bo'libdi. Va musofirda ko'p yuraman. Elga yurtlarda. Shu onajonimga judayam ko'p rahmat aytaman. Endi bolalarimni tarbiyalaganlar, dadasini oldida turib bergani uchun. Xudoga beadad shukur. Hamisha. Kattakon rahmat. Sog'lik, salomatlik, layk bosing. Kommentariya, gaplarcha, chaqmoqcha, короче, qo'zaveringlar qarsizlar. Hammalaringizga katta rahmat. Hozircha mana shu yangiligimiz. Musofir yigitlar, musofir mujiklar, musofir ustalar, musofirchilig'i qiyinchiligini ko'ran, dindagini chiqarib yoraveran bolalar ishida hammasi. Mana. Bitta o'zimni gapim bor. Bos. Shu o'tirish, oqibat uzilmasin. Yetadi. Tamom. Hammaga rahmat. Diyor yuzlarga kirsin. Hamisha sog'lik omon. 70-75 ta legenda yallab qo'y. 70-75 legenda. Qo'lsin bitta shuni. O'zbekiston poytaxti Samarqand. Tamom. Ay, shu eng zo'ri ham shu bo'ldi. Charchamayman.